Shohjahon Jo'rayev. Bilasan, ukajonim, katta bola bo'lib qolding. Kecha menga intervyu jo'natishibdi. Man san oldinga borib kechirim so'raganmishman. Man uzr so'rabman sendan. San g'alatiroqmisan yoki yosh bolamisan? O'zing kelding. "Assalomu alaykum, akajon", deb kelding. Saloming bo'lgani uchun man bilan, san bilan so'rashdim, ukam. Man bungisan sandan kechirim so'rash emas. Sani dadangni oldiga ham so'rashgani man bormaganman. To'yda to'g'ri kelib qolganmiz, birga ashula aytganmiz. Shu hayotimda shu ikki uch marta to'yda ko'rdim. Doim menga tashlab yurardi dadang rahmatli. San mani o'zing bilan teng qilma, man o'zimni yo'nalishim bor, san'atkorman. San dadalaringni oldidagi san'atkorman. Kelmadi. San sizlar gapiryapsan, man san dadangdan sal kichkinaman, xolos. Mani dada degan, aka degan mani ukam.